Quyosh sayohatiga hamma narsa tayyor. Yevrokomissiya tomonidan Yevropa yashil haftaligi doirasida moliyalashtirilgan loyihaning maqsadi atrof muhitni 0 darajada ifloslantirib sayohat qilish. 40 ga yaqin ishtirokchi 33 mamlakat bo'ylab quyosh batareyali velosipedda sayohatga otlanmoqda. Yo'nalish uzunligi 10 ming kilometr. Yevropa veloturi 16 iyul kuni Bryusseldan start oladi. Kecha tongda velosipedchilar Lyondan Bryusselga uchib borgan. Velosayohat bir oydan 3 oygacha davom etishi mumkin.